Assalomu alaykum kanalimiz ko'ruvchilari. Bugun siz bilan birgalikda aylana tashqarisiga chizilgan to'rtburchakning qarama-qarshi tomonlar yig'indisi teng bo'lishi kerak ekanligini isbotlab chiqamiz. Xo'sh, qanday qilib isbotlaymiz? Demak, aylana tashqarisiga to'rtburchak chizganmiz. To'rtburchakning tomonlari A, B, C, D. A bilan C ning yig'indisi B bilan D ning yig'indisiga teng bo'lishi kerak. Xo'sh, mana shu tomonning uzunligini m desak, bu tomonning uzunligi B minus m bo'lar ekan. Bu tomonning uzunligi ham albatta m bo'ladi. Tashqaridagi nuqtadan aylanaga bo'lgan masofalar, ya'ni urinmadan urinish nuqtasigacha bo'lgan masofalar teng bo'ladi. Bu m bo'ladigan bo'lsa, bu a minus m bo'lar ekan. Bu b minus m bo'ladigan bo'lsa, mana bu joyimiz ham b minus m bo'lar ekan. Bu a minus m bo'ladigan bo'lsa, mana bu joyimiz ham a minus m bo'lar ekan. Demak, b minus m. C dan buni ayirib tashlasak, mana bu joyni ayirib tashlaydigan bo'lsak, bu qismimiz kelib chiqar ekan. Demak, bu joy c minus b plus m. D dan bu joyni ayirib tashlaydigan bo'lsak, bu qismimiz kelib chiqar ekan. Demak, D minus A plus M bo'lar ekan. Hamma yaxshi biladi. Demak, mana bu va mana bu masofalar teng. Ikkalasini tenglashtiramiz. C minus B plus M barobar D minus A plus M. M larni qisqartirib yuboradigan bo'lsak, A ni bu tarafga, B ni narigi tarafga o'tkazadigan bo'lsak, A plus C barobar D plus B. Xo'sh, demak, bizning isbotimiz kelib chiqar ekan. Mana shunaqangi qiziqarli misollarni, isbotlarni o'rganmoqchi bo'lsangiz, bizning kanalimizga obuna bo'ling.